Qaysi boksyor taniysan O'zbekistonda? Konor. Konor. Konor Rossiyadan-ku. Qaysi boksyor taniysan O'zbekistonda? Novachibot, KBM Yomeko. Og'abekni taniyman. Pashon na. Bahodir Jalolov. Bahodir Jalolov, Bahodir Jalolov. 100 dollar ko'rganmi bu? Yo'q, tan ko'rmagan 100 dollarni. 5000 so'm beraman, 20 ta anjuman qilsang. Davay, 1. Men bularni sport bilan tayyorlayapman, o'rtoqlar. Davay, 1, 2. Yo'q, 5 dan Bırak primni bering ketaman bo'ldi ishlamayman. o'tdi siz 1 2 nol. Davay. 6 bo'ldi. 6. Ana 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 ana. Mana shu jiyan uchun bitta laykcha. Ha jonivor, ha jonivor, ha. Bitta qo'l bilan 3 ta anjuman. Bos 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 bos. Ya uka chiqishyordi. Bitta like bosish kerak. Nima? Like подписка. Otang dollar ushlamagan. G'olibni taqdirlaymiz mana. Endi ye'la bir-birlaringizni endi.